Şu sudda kuni kecha g'olib bo'lishdi. Xudo xohlasa endilikda avtomobilning faqatgina orqa yon oynalarida GM avtomobil narxlarini o'sha 3 milliondan 19 milliongacha tushirishi bu hech narsani hal qilmaydi. Avtomobil narxlari tushgani to'g'risidagi yangilikni maslaga albatta rastamoshka masalasi ham albatta xudo xohlasa deputatlarimiz tomonidan ko'rib chiqiladi degan umiddamiz rastamoshka narxlarini tushirganda chunki bu bir kishining muammosi emas. Bu hammamizning muammomiz, hammamiz birgalikda kurashsak albatta bu muammolarni yenga olamiz deb o'ylayman. Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Lazbek va siz har doimgidek Lazbek o'z kanaldasiz. Do'stlar, menga ko'pchilik savollar bilan murojaat qilishadi. Aka, o'sha avtomobillarning orqa oynalariga, ya'ni orqa yon oynalariga parda taqib yurish mumkinmi? Ya'ni men bundan oldin bitta videorolik qilgandim, именно o'sha parda masalasida parda taqib yurish mumkin ekanligi haqida videorolik qilgandim. Xo'p, o'sha vaqtgacha nimalar o'zgardi? Birinchi navbatda mana blogerlarimiz tashabbusi bilan bitta akamiz Buxoro shahrida o'z avtomobillarida parda taqib yurganliklari uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Va bu akamiz shoshilmasdan o'z xohishlariga binoan, masalan, mashina va avtomobilga masalan parda taqib yurganlik uchun, ya'ni qo'shimcha jihoz deb kiradi, ham parda taqib yurish deb yozilgan bo'lgani uchun avtomobil jarima maydonchasiga olib kirib qo'yilgan va bayonnoma rasmiylashtirilgan. Tegishli tartibda sudga murojaat qilganlar. Ya'ni bizani ko'pchilik blogerlarimiz bu narsani qo'llab-quvvatlashgan va u akamizga ham yordam berishgan va o'sha sudda, ya'ni Buxoro shahar fuqarolik sudida u akamizni ish ko'rib chiqilgan va u akamizning bayonnomalari rad etilgan. Ya'ni bayonnomada ko'rsatilgan vajlar rad etilgan holatda, ya'ni parda taqib yurganlik uchun jarima to'ya tortilmagan. Va bundan keyin hamma mashmashalar bundan keyin boshlangan. Ko'pchilik haydovchilarimiz mana birlashdida hamma parda taqib yurishga o'tdi. Keyinchalik boshqa viloyatlarda ham, boshqa shaharlarda ham o'sha parda taqib yurganlik uchun bayonnoma rasmiylashtirilgan va ular ham tegishli tartibda sudda o'rganilgandan keyin odil sud parda taqib yurishni bu qonunbuzarlikka kirmasligini va jarimalarni bekor qilish haqida qaror chiqargan. Ko'plab qarorlar chiqargan. Va ko'pchilik haydovchilarimiz bundan xursand, chunki hozirgi vaqtda bilamiz, tonirovka narxi, ya'ni orqa yon oynalarini faqatgina qoraytirish bu 2 million 230 mingga tushadi. A parda taqib yurish esa sizga hech qanday pul to'lash kerak emas, davlat boji to'lash kerak emas, faqat pardani o'zini olasizda taqib yursangiz bo'ladi. Keyinchalik nima bo'ldi? Keyinchalik mana Ichki ishlar vazirligi tomonidan mana shu qonunbuzarlik holatlari, ya'ni o'sha parda taqib yurish holatlari yana qayta ko'rilib chiqilish uchun sudga o'shirilgan. Bu birinchi navbatda hozirgi vaqtda Buxoro viloyat sudiga o'shirilgan. Viloyat sudida kuni kecha, ya'ni 25 avgust kuni ham bu masala ko'rib chiqilgan. Ya'ni o'sha orqa yon oynalariga parda taqib yurishlik bo'yicha sud ishi ko'rib chiqilgan va ko'pchilik xohlagan narsa bo'ldi. Albatta, buning uchun ko'plab tashakkurlarimizni mana shu muammolarning ortidan erinmasdan, o'zini vaqtini ayamasdan mana shu muammolarning ortidan yurgan insonlarimiz, blogerlarimiz, jurnalistlarimiz barchasiga o'z nomidan va adashmasam barcha haydovchilar nomidan ham rahmat aytib qolgan bo'lardim barchalariga, chunki bular mana vaqtini ayamasdan, boshqa viloyatda bo'lishiga qaramasdan o'sha Buxoro viloyatiga sudiga borib qatnashib vaziyatni o'rganib o'zlarini xolisona fikrlarini bildirib mana shu sudda kuni kecha g'olib bo'lishdi. Ya'ni odil sud yana bir marta parda taqib yurishni bu qonunbuzarlik emasligini ta'kidlab o'tdi va xudo xohlasa endilikda avtomobilning faqatgina orqa yon oynalarida. Nima uchun orqa yon oynalarda? Chunki avtomobilning oldi oynalariga parda qo'ysangiz agar haydovchining tevarak atrofini ko'rishi cheklangan bo'ladi. Ya'ni haydovchining tevarak atrofi deb qonun hujjatlarida 180 gradus belgilangan. 180 gradus mana shunday o'tirgan bo'lsangiz agar ikkita yelka tomoningiz mana shunday kenglikda 180 gradus deb belgilangan. Va o'sha 180 gradusni cheklash mumkin emas. Haydovchi tomonidan bu qonunbuzarlikka kiradi. Lekin 180 gradusdan qolgan orqa ko'rinishlari, ya'ni 360 gradus bo'ladi bu. Orqada orqa oynalari barchasiga parda taqib yurish qonunbuzarlikka kirmaydi.
Xo'p, yana bu shu joyda yana bir masala. Hozirgi vaqtda ko'pchilik so'rayotgan avtomobil tan narxlari tushadimi? Ya'ni bu savollar menga juda ham ko'p berilmoqda va bu savollarga ham javobimiz Xudo xohlasa nasib bo'lsa bu masala ham Odil sud tomonidan ko'rib chiqiladi. Hozirgi vaqtda bu masala ustida ham ko'plab deputatlarimiz harakatlanmoqda, harakat qilishmoqda. Birinchi navbatda barchasi bu o'zimizning qo'limizda do'stlar. Hozirgi vaqtda kutyapmiz avtomobil narxlarining tushishini, to'g'rimi? Avtomobil narxlari monopoliyaga qarshi kurash tomonidan aniq qilib belgilandi. Ya'ni avtomobil narxlari o'zini tan narxidan anchagina qimmat tarzda bizga sotilayotgan ekan. Xo'p, tan narxlar, avtomobil tan narxi tushsa, keyin mashina olishga o'tishimiz kerak. Ya'ni bu narsa hozirgi vaqtda ko'pchilik so'raydi, aka mashina olaversam bo'ladimi, yozdiraversam bo'ladimi? Yo'q. Keling, bir pas sabr qilamizda, avtomobil tan narxini tushishini kutamiz. Chunki sud qaroridan keyin albatta Xudo xolasa narxlar tushishiga umid qilamiz va keyinchalik avtomobil sotib olishga o'tsak bo'ladi. Bu qachon bo'ladi degan savol bor. Albatta bu narsa ko'pga cho'zilishi ham mumkin, lekin bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Agar biz davlatimiz o'zgarishini xohlasak, mana shunday yaxshi tomonlarga o'zgarishimizni xohlasak, agar albatta birinchi navbatda biz o'zimizdan boshlashimiz kerak o'zgarishni. Agar biz o'zgarsak, ya'ni shoshilmasdan o'sha avtomobil Xudo xohlasa nasib qilgan bo'lsa, albatta minamiz, albatta olamiz. Shoshilmasdan avtomobil tanlashda, olishda shoshilmaslik kerak. Albatta birinchi navbatda hozir eski mashina bo'lsa ham minib turib, albatta Xudo xohlasa birlashib, ana shunday hamjihatlikda harakat qilsak, albatta narxlar tushadi. Biz bunga umid qilamiz va ishonamiz. Endilikda mana hozirgi vaqtda avtomobillarning orqa yon oynalarida parda o'rnatib yurish mumkin, ya'ni taqiqlanmagan qonunda va endilikda ishonaveringlar, hech qanday GAI xodimi ham parda uchun bayonnoma rasmiylashtirmaydi degan umiddamiz. Chunki hozir hammaning og'ziga shu gap, hamma biladi, shu parda uchun qonundan mana shu sud tomonidan barcha bayonnomalar bekor qilinayotgan to'g'risida hamma ma'lumotga ega. Shuning uchun endilikda bemalol avtomobilingizni yon oynalariga, ya'ni orqa yon oynalariga parda o'rnatib yurishingiz mumkin. Nasib bo'lsa mana shunday yangilikni, ya'ni avtomobil narxlari tushgani to'g'risidagi yangilikni men sizlarga yetkazaman degan umiddaman. Xudo xolasa mana shunday video rolik orqali. Ba'zilar aytayapti, kommentariyada yozib qoldiribdi, GM avtomobil narxlarini o'sha 3 milliondan 19 milliongacha tushirishi bu hech narsani hal qilmaydi. Asosiy muammo bunda emas deb aytishyapti. To'g'ri, balkim shundaydir. Balkim asosiy muammo shunda emasdir, lekin biz birin-ketin zinapoyaga qadam qo'yishimiz uchun albatta birinchi qadamni qo'yishimiz kerak. Albatta agar avtomobil narxlari bu tarixda bo'lmagan hodisa bo'ladi, O'zbekiston tarixida bo'lmagan. Avtomobil narxlari 3 milliondan 19 milliongacha tushirilsa, Xudo xolasa keyinchalik boshqa marralarni ham zab etishga harakat qilamiz. Ya'ni xalq bildirgan fikr inobatga olingandan keyin albatta keyingi marralarni ham zarb etishga harakat qilinadi. Albatta rastamoshka masalasi ham albatta Xudo xolasa deputatlarimiz tomonidan ko'rib chiqiladi degan umiddamiz. Rastamoshka narxlarini tushirganda bizaga ancha qulay bo'lardi. Ko'pchilik hozirgi vaqtda masalan Rossiya Federatsiyasida yoki qo'shni davlat Qozog'istonda bo'lishlari mumkin. U yerda avtomobil narxlari bizga qaraganda anchagina arzon. Va o'sha avtomobillarni kirgizish uchun bojxona to'lovi deyarli o'sha avtomobilning narxi deyarli 10 ming dollar bo'lsa, o'sha narxni yana ustiga yana 10 ming dollar qo'shilyapti. Deyarli shunday bo'lyapti. Shuni inobatga olgan holda albatta rastamoshkani ham to'lovlarni, aksiz soliqlarni hammasini ko'rib chiqiladi degan umiddamiz. Barchangizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shunday videoroliklarni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun, mana shunday kommentariyada befarq bo'lmasdan kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldirayotganingiz uchun hammaga rahmat deb qolaman. Chunki bu bir kishining muammosi emas. Bu hammamizning muammomiz. Hammamiz birgalikda kurashsak, albatta bu muammolarni yenga olamiz deb o'ylayman. Videoyingiz ostida albatta like qoldiring, kommentariyada o'zingizning fikringizni qoldiring. Ko'pchilik aytayapti, narxlar tushmaydi. Umidsizlikka tushmang do'stlar. Albatta harakat qilsak, barchasi o'zimizning qo'limizda bo'ladi. Siz bilan Lazbek bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling. Barchangizga rahmat.